Assalomu alaykum, yurtdoshlarimiz, esa musofirday do'stlarimiz, bizlar подписчик larimiz. Bugun, xudo xohlasa, 14 iyun kuni 2022 sportimiz noodatiy savdo bo'lib ketdi bu yerda. Bu benzinlarni metan ko'taramizlar gavadik. Ulug'bek sport quradi o'zi. Shuncha zo'r sport bo'lsa, darasda bo'ladi. Shu sportga sifat turgan. Bugun, xudo xohlasa, metanchi o'zini ukamiz ishlashib degan Ulug'bekdan berdik sportni. Ulug'bek подписчик larimiz bor. Faqat ochiq savdo davradik. Ustin pul bo'ldi mashina. Naqd asosida bo'ldi lekin. Ikkinchi yil 100 million so'm oldik, xudo xohlasa. Mash yoqdimi? Yoqdi, tamom. Hozir endi kuzatib baraman. 100 million so'm bo'ldi, birinchi oxirgi aytib beramiz. Bo'ldi. Rozimisan? Roziman. Barakasini bersin. Rahmat. Sog' salomat bo'ling, hammangiz nasib etsin. Savdo bersin. Ena do'stlar. Ma benzinda bu. Buni dokumentlari bor, aytganimizdek. Diskchasini chap degan mashina turibdi, mashina beton bo'lib turibdi. Tonirovka listami, ina bo'lasa tuzilib turibdi ina. Stoklari bilan birga 2022 yil mashina, mexanika 120 ming yurgan edi, benzinda metan bo'ldi endi ina. Metan qo'ydik, o'zini yoqdi, mashinani oldi, xudo xohlasa. Naqd pul asosida bo'ldi, 100 million so'm pul bo'ldi. Чехол ham beri boyina, xudo xohlasa. Şimdi mashina ne debdilar, sportga yarib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Ina Ulug'bek братишка miz, ha, Ulug'bek, rozimiz, ha? Ina 100 million shtir. Sog' salomat bo'linglar.